Bu 42 ga Trabant Cobalt avtomobiliga metani установка qilib berildi. Gold Avtogaz o'zining sifatli, tezkor ishlarini davom ettirmoqda. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Guliston shahrida joylashgan. Qo'yilgan jihozlarimizni bitta tanishtirib o'taylik. Xo'p, блок управления miz. Alex Nano блок управления si установка qilindi. Original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Eng aytib o'tadigan e'tiborga moyillik joyi. Xo'p, bunda ОБД функциональный bo'lganligi uchun chekpeklari yonib qolmaydi. Xo'p, форсунка miz высокоскоростной original Adax форсунка, original aktiv турецкий reduktorlari va hid chiqarmaslik uchun Fagvent chilankalardan foydalandi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga, xoh u Cobalt bo'lsin, xoh u Labo bo'lsin, xoh u Gentra bo'lsin, xoh u Tracker bo'lsin, farqi yo'q. Barchasiga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Batafsil ma'lumotlarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin, do'stlar.